Ushbu bedanalar nasli Irondan keltirilgan. Forum egasi Husayn Oshimiga ko'ra, u ishni 500 ta bedana bilan boshlagan. Hozirga kelib esa bedanalar soni 5 mingga yetgan. Biz 500 ta bedanadan ko'rib turganingizdek, 4500 tani shu yerda parvarish bermoqdamiz va 7000 tani ham Umar Foruq nomli boshqa forumda boqib yetishtirdik. U bu forumni 7 oy oldin Mazori Sharif sharining janubi qismida qariyb 5 lak afg'oni sarmoya bilan tashkil etgan. Har kuni bedanalar 1500 ta tuxum beradi. Forumdagi bedana mahsuloti Mazori Sharifning munabbi paranda qurishlik bozoriga keltirilib sotiladi aksaran. Ammo mardim orasida bu mahsulot hanuz umumlashmagan. Bozorda ko'p olmaydilar. Vatanni oladilar, buni olmaydilar. Baqotirki vatanni bir davo, buni bir go'shi bor. Aslan davo uchun vatanni olib yeydilar, buni bir kabob mabob qilgan oladilar, uncha ko'p olmaydilar. Ammo bedana go'shti boshqa go'shtlarga qaraganda ham arzon va ham foydali ekani aytiladi. Tavuqdan ko'ra arzon tavuq 150, 140. Undan ko'ra uni 3-tasini olsangiz, birovdan favqulodda ko'raki bo'ladi. Forumdagi bedanalar tuxumi tovuq tuxumi qatoriga bozorga chiqqan. Sotuvchilarga ko'ra, mardim oldin bedana tuxumini ko'p yoqtirmasdi. Ammo hozir buning sog'liqqa foydasi bor deb xarid qilishadi. Bir-bir yil bo'ladi tuxum bo'ladi, mana sotamiz. Shunga foydasi bo'ladi, mardim olib ketadi. Avval furushotimiz kamaydi, avval furushotimiz yaxshiroq bitta avval kidan keldi. Foydasi bo'ladi, nafarlar olib ketgan, istifoda qilgan, deya pasini soradiga kelgan. Shuna kelib bizdan olib ketadi, foydasi bo'ladi. Bedanachilik kam xarajat, biroq serdaromad soha deb ko'riladi. Hozir Mazori Sharifda 3 ta xususiy bedana forumi faoliyat qilmoqda. Forumlar mahsulotlari har kuni bozorga olib chiqib sotiladi. Bir dona forumi bedananing narxi hozirda 60 afg'onidan 70 afg'onigacha. Forum egalarining aytishicha, bedana bozori rivojlansa, ular faoliyatlarini kengaytirishlari mumkin. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif.